hazrati anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda at sadoqatli rostgo'y tijoratchi allohning qiyomat kuni allohning arshini soyasida joy oladi degan rasul qiyomatda arsh soyasidan boshqa soya bo'lmaydi shu arshning soyasidan yetti sinf odam joy oladi ya'na tijoratchilar sodiq halol tijoratchilar ham joy oladi mana shu oddiy narsa lekin bugungi kunda ikkita odam kelishuv qilyapti moshina sotyapti yo suyagi butun deydi u turtilgan urilgan bo'lishi ham mumkin tushunmaydigan odam ha yaxshi ekan silliq ekan deb olib ketaveradi motor ochilmagan deydi bilaylik savdoda yolg'on gap aralashsa savdo harom bo'ladi oldi berdi bo'ladi daromad bo'ladi hammasi bo'ladi lekin darajat nuqtai nazaridan harom bo'ladi yolg'on aralashmasligi kerak mana bugungi kunda ko'p savol tushyapti odam sizlar o'zi ancha odamlar ham bilib qoldi lekin shunda ham eslatma sifatida aytishimiz kerak savdo sotiqni bir qancha turlari bor taqsid deydi muzoraba deydi murobahad mushoraka deydi va hokazo ancha muncha savdo uh, turlari bor bugungi kunda internet savdolari yani ham bor alohida aksiya savdolari bor birjadagi savdolar bor har xil har xil savdolar lekin ko'p bugungi kunda bizni bevosita bizni jamiyatimizda odamlar o'rtasida jamiyat oddiy odamlar o'rtasidagi savdolarni turi taqsid deydi taqsid degani bitta molni pulini muayyan vaqt davomida uzishlik bilan ani moshinani variantga oldim deb qo'yadiku ana shu variant uyni ham variantga olsa bo'ladi nima mol bo'lsa ham variantga olsa bo'ladi faqat ba'zi bir shartlari bor sharti bittasi kelishilgan pul aniq bo'lishi kerak muddati aniq bo'lishigi kerak va kelishilgan muddatdan misol uchun bir oyda bir marta uziladigan bo'ldi uch oyda bir marta uziladigan bo'ldi yarim yilda bitta yoki umuman bitta qilib uzadigan bo'ldi pulini agar mabodo vaqtini kechiktiradigan bo'lsa jarima puli ustama haq sifatida olinmasligi kerak shu asosiy uchta shart buni shartnoma tilida penya deydi pul aniq bo'lishligi kerak man sizga ming dollarga sotgan edim bugun inflyatsiya bo'lib bu ming dollar bir ming bir yuz bo'ldi degan narsa yo'q qancha kelishgan bo'lsangiz o'n yil o'tadimi bir yil o'tadimi farqi yo yo'q inflyatsiya bo'ladimi boshqasi bo'ladimi farqi yo'q uni qaysi pulga kelishilgan bo'lsa qaysi muddatga kelishilgan bo'lsa inflyatsiyadan qat'iy nazar penyasi ham bo'lmaydi ikkita odam o'rtasida kelishuv shu bo'ladi buni taqsi ya'ni o'n ming dollarga moshina sotib oldi mani pulim yo'q olmoqchi bo'ldim lekin boshqasidan menga yordam beryapti o'n ming dollarga oldi o'sha moshinani manga berdi 12 mi, 15 mi? Kırıp, gendi, uz man unga o'n ikki mingmi o'n besh mingmi qilib o'zimiz kelishib olgandek uzveraman lekin muddati pul aniq bo'lishligi kerak